Вот. Shakeri вообще qulay. Yaxshilab og'zini yopsangiz agar to'kilmaydi. Na всякий случай stol ustida qilyapman, yana to'kavermaydi. И xuddiki kapuchino ichgandek bo'laman. Просто aytmoqchiman, jonlarim. Menga har doim aytaverasizlar-da, Gulixa Pillayev nimadan ozyapsiz, nimadan. Men balki правильный питаниеga o'tganimdan. Bu правильный питание, bu ximikat emas. Mana juda ko'plar aytadi-da. Hozir bu narsa meni rasvo qildi, u narsa yo'q. Bu meni o'zimning eksperimentimdan o'tgan 4 yil mobaynida biz oilaviy ichganmiz. Hattoki men shuni regularno ichib turganman koronavirus paytida. Yaqin ham kelmagan menga. 2 martasida men koronavirus bo'lmaganman. Mana shuni ichib turganim deyman. Alloh sababchi qilganda, chunki kerakli zo'r organizmga yetarli bo'lgan miqdordagi vitaminlarni men olib turganman. Buni ichishni bir ichib, bir tashlab shunaqa qilib qo'ydim, ammo baribir yordami bor-da. Qachon men shuni ichsam, o'zimda immunitem borligini, tetikligimni, ya'ni bodriligimni his qilaman men.